Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Shavvolning 6 kunlik ro'zasi haqida ma'lumot bering. Shavvol ham Ramazondan keyin keluvchi fazilatli oylardan biri. Ramazon ro'zasi tugagandan keyin Shavvol oyida 6 kun ro'za tutishga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tavsiya qilganlar. Jumladan Abu Ayyub al-Ansoriy radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis sharifda "Man soma Ramazona va atba'ahu sittan min Shawwalin kana kasiyami dahri" deydilar. Ya'ni kim Ramazonda ro'za tutsa, farz ro'zasini tutsa va unga Shavvoldan 6 kunni ergashtirsa, u xuddi 1 yil ro'za tutgani kabi bo'ladi dedilar. Mana shu ro'zani hayitni ertasi kunidan darrov boshlab ketish ham mumkin yoki o'sha Shavvol oyi davomida bo'lib tutish ham mumkin. Bu haqida mo'tabar fiqh manbalarimiz Zohiriya va Xulosatul Fatawo kitoblarida aytiladi. Demak, buni bo'lib tutish ham mumkin. Chunki hadis sharifda aynan hayitdan keyin uzmasdan tutish qat'iy belgilab qo'yilmaganligi uchun ulamolarimiz shunday xulosaga keladilar. Demak, buni Shavvol oyida bo'lib ham tutish mumkin. Xohlagan odam ergashtirib tutishi ham mumkin. Bu yerda demak shariatimizda kengchilik bor. Shavvol oyining ro'zasini tutishni foydasi shuki, bu o'sha Ramazonda tutilgan ro'zani kamchiliklariga kaforat bo'ladi va yana ulamolarimiz aytadilarki, o'sha Ramazonning ro'zasidan bezor bo'lmaganligi, balki yanada g'ayrat shijoat bilan ibodatlarni davom ettirayotganiga bir nishona. Yana bu Alloh taolo uni ro'zasini qabul qilganligiga ham bir nishona bo'lar ekan, chunki Alloh taolo bir ibodatni qabul qilsa bandasini yana boshqa solih ibodatlarga yo'llab qo'yadi, solih ishlarga o'zi hidoyat qiladi. Shuning uchun Shavvol ro'zasini 6 kunlik nafl ro'zasini tutish fazilatli, juda ham savobli ish. Mabodo ba'zi bir sabablar bilan yoki boshqa uzrlar bilan tutilmay qolsa ham gunoh bo'lmaydi. Allohu a'lam bis-savob. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.